Yo, onangning qizimmi? O'z bilan onasini indiraman. Taksimi aka, narigi mahallagacha tashlab qo'ying bizani. O'tiringlar. Kim bu? Kim kerak, boboy? Qizim bo'la. Bu siz yigitingiz, a? Yo'q, просто tanishim. Tushunarli. Bo'lmasa ketdik Makkapoyanikiga. Nima qilamiz Makkapoyda? U yoqda odam o'zi hech kim bilmaydi-da. Shuning uchun shu joyga boramiz hozir. O'g'lim, nima ish qilasiz siz? Qaynotam puli yashayman. Qaynotangiz xabari bormi bu narsalardan? Bo'lsa kerak, men qayerdan bilaman, men bundan so'rang. Orzuyingiz bormi bu hayotda bironta? O'limizdan oldin endi bir so'rayapman-da. Orzuyim qaynotam mana shunday qilib o'tirish yelkasi. Orzuyingizga yetishdingiz bacham. Orzuyingizga yetishdingiz nasib. Tushunmadim. Yo, hozir tushuntiraman. Makkapoyga boraylik hozir. Bo'tga nimaga keldik, boboy? Hech kim ko'rmaydi-da bu yerda, shuning uchun keldik bu yerga. Za shu o'zidan ketyapsiz, boboy. Mana shu kishi mani dadam. Endi yetib bordimi? Asalim? Uygacha tashlamaysizmi? Ha, patsan, nima bo'lyapti senga? Taqqa oyoq qo'ymoqchi eding. Hazillashdim-da. Ana bu nuqtaga kel. Nuqtaga kel.